Ijtimoiy tarmoqlarda pivo festivalini ko'raverib, Muhammad Yusufning mana bu she'ri yodimga tushdi. Cho'chqa bosib ketdi mening bog'imni, biri-biridan oq semiz cho'chqalar, non so'rab yalaydi hamma yog'imni, hech to'ydim demaydi bu go'rso'xtalar. Yerlariga yumalab chinqirar xurram, payhon qilib chaman gulzorlarimni, buzadi ter to'kib men neki qursam, kezadi muqaddas mozorlarimni. Qanday kurashayin cho'chqalar bilan, ularning ajdarlar bilan eti bir, ularning tusi bir bochkalar bilan, ularning kallasi bilan keti bir. Cho'chqa bosib ketdi mening bog'imni, biri biridan oq semiz cho'chqalar, ko'ppaklarday talab hamma yog'imni, hech to'ydim demaydi bu go'rso'xtalar. Bechora maxluq deb rahmim kelgandi, bechora maxluq deb rahmim kelgandi, yomonlik yo'q edi aslo dilimda, bog'imniki vayron qilgandi, ammo xo'rillab gapir der mening tilimda. Eyvoh, cho'chqalardan bezorman bu kun, alam gulxanida yonmoqda ichim, Alloh, Alloh, o'zing bir chora qilgin, mening cho'chqalarga yetmaydi kuchim.